Erkak kishi bo'lib shunaqa bo'lingki, qayerga kirsangiz pul undirib chiqadigan bo'lishi kerakda. Shunaqa usta bo'lish kerak. O'g'irlab demoqchi emasmiz, halol mehnat. Shu kirgan joyingizni bitta boltimdek burab qo'yib, tushuning, o'sha mexanikani ham tushuning, o'sha tilni ham biling, fizikani ham biling, ustachilikni ham qilib ketavering, tomni ham yopib ketavering, kafelni ham bosib ketavering. Qaysi xonadonga kirsangiz pulini olib chiqish kerakda, halol yo'l bilan. Cho'ntagingiz pulga to'lib ketadi, yigitlar. Hozir shunaqa zamonki, mehnat qilgan odam pul topadi. Noto'g'ri bo'lsa aytinglar. Qimillagan odam pul topyapti. Mana usta kuyov bolamiz nima, erkak kishi bo'lib shunaqa bo'lingki, qayerga kirsangiz pul undirib chiqadigan bo'lishi kerakda. Shunaqa usta bo'lish kerak. O'g'irlab demoqchi emasmiz, halol mehnat. Shu kirgan joyingizni bitta boltimdek burab qo'yib, tushuning, o'sha mexanikani ham tushuning, o'sha tilni ham biling, fizikani ham biling, ustachilikni ham qilib ketavering, tomni ham yopib ketavering, kafelni ham bosib ketavering.